Assalomu alaykum, assalomu alaykum million jamoasining yashaddi muxlislari. Million jamoasi har konsert dasturida sizlar uchun yangilik yaratishga harakat qiladi. Bu konsert dasturida yangilik menman. Qarshingizda Bobur Tursunov. Hindiston juda go'zal mamlakat. U yerga ko'plab turistlar tashrif buyuradi. Hozir esa barchamiz birgalikda Hindistonga, ya'ni Toj Mahalga sayohat qilamiz. Marhamat. Oh, Hindiston, muhabbat o'lkasi. Toj Mahal ham shunda o'zgarish turibdi. Odamlarni aytmaysizmi? Qora odamlar. Tarixni muhrlab qo'yish kerak. Tarixi bitadi. Chiqishi. Hey! Har bir go'zallik uchun xunuk darab bor. Na! Bora yo'qoli. Akamaga bermaysiz bu uyga. Bermaysiz. Na darab bora. Na! Oxirgi so'zsa kerak. Odamlar ham shunday. Tarixni muhrlab qo'yamiz-da bularni. Ha. Ha. Ey, yelkam ishi. Ha, o'sha. Rahmat aka. O, Toj Mahal. Qara, ajoyib davlat ki. Very good, very good. Rasmga o'chamiz, qara. Ana. Foto. O. Mer tumsi PR kirdi, axu. Jizzaxi. Chalo. Mahalladagi har qanday noxush vaziyatni mahalla raislarimiz odillik bilan hal qilishadi. Bizda mahallaning olifta yo'l to'sar yigitlari ko'ramiz. Voy bolalar, qo'yib yuboring, iltimos sizlardan. Nima qo'yib yuboramiz hozir? Bitta qo'yib yuboramiz hozir. Voy kimilim, sog'i bu. Voy yordam beringlar. O'zimiz beramiz. Hey, qara, qara. Hey! Nima qilyapsizlar? Qara, qara. Nima qilyapsizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu yo'lni to'sib, gopstop zanjirlarini yechib zo'rlab. Nima? Yo'lni to'sib, gopstop zo'rlab? Mayli, faqat sigar chakmalaring. Mahallani ozodaligiga qaralaring, faqat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum velopoyganing yashaddiy ixlosmandlari. Mana bugun Fransiyada bo'lib o'tayotgan Tour de France musobaqasining finish chizig'idan reportajimizni to'g'ridan-to'g'ri olib bormoqdamiz. Mana birin-ketin sportchilarimiz marra chizig'iga yaqinlashib kelmoqda. Birinchi bo'lib amerikalik sportchimiz Lars Armstrong, uning ortidan esa britaniyalik sportchi Mark Cavendish. Tarixiy voqea, uchinchi bo'lib o'zbekistonlik velopoygachi. Kep qolinglar, mana siqira qayda qilish maydonlar to'p. Labini botoks qildirgan qizlar hech qachon cho'kib ketmas ekan. Sartaroshxona zamonaviy tilda aytganda salon. Salonda vazni uncha og'ir bo'lmagan, yengilroq yigitlar. Tima dada. Tima dada. Smut qaramangi kim like bos. Kim bos? Heza like bos. Bilib bosdi. Bilasan u. Qo'mitaga? Ha? Ish qilib sartaroshxonami kim u? Ana bir narsa qayta rasm turibdi-yu. Good morning. Okay, sartaroshmisiz? Yo, stilistmiz. Oy, stilist ekanmi? Soch olasizlarmi, soch? Da, nu da. Bo'l, qoching oke, ana oqlay qolsin mani sochimni. Okey, assalamu alaykum. Assalamu alaykum, yaşımız kene oturayım. Ben bunu siyam stilist ek yani. Normalde, hatıram ben keleyim. Öptü, fakat kolu itik kızmasına alırlarım. Sidit Ruhna. Sekin oturayım, stol sınar. Mahallede namımız çıkıp gitmesi oldu. Mam, kaç kez hap koyayım. Wow, boyun. Ayındı. Tosh ko'targanda shunaqa bo'yin baqatlashib ketdi. Yo, prosta buni yuvib turish kerak, aka. Tima. Da. Mamuni yuvamizmi sochini? Bu sochimi? Qaynat bu sochchi. Uyda yo yuvmidi? Yo, qolmadi. Mana shuncha yo. Zig'ir yo. Maya qaralaring. Erkak kishi bilan ayol kishini farqi bo'lishi kerak. Oddiy hayvonlarda ham farq bo'ladi. Masalan, tovuq bilan xo'rozni farqi, xo'rozni piqi oladi, piqi. Urushganda tiqa oladi piqini. Orisa kerak. Endi shu bolalardan uyga borsa, bolalari dada deb kutib oladi-da.
Ana maktabda ota-onalar majlisiga faqat dadalar kelsin, qaysi biri borakin? bu bolalarcha ana vayankamatda 11-3 xonadan qaytgan bolalar. Masalan men erkak kishilik uchun xotinim telefoniga erim deb yozib qo'ygan. Erim. Sani nima deb yozgan xotining? Solnishka. Sochchali. Mana. Tekstyol. Ha. Yelida ketyapsan. Aha. Yamabot. Taqqitdi. Achinasanmi? Veligami. To'ri kelo. Chor o'rningda. Chor, mana yaqin qol. Maydonchilik qilasan, kelo. Men nima tirjayapsan? Nima tirjayapsan? Bit turima. Ur, ur, ur. Jag'im chiqdi esman. Urama, urama. Ur. Ana. Hopa.